Aynan sizlar uchun foydali, hamyonbop narxlarda градусник ko'rsatadigan termosimizni olib kelib qo'ydim. Deganimdan bari oxirigacha ko'rmaysizlar degan joyi, do'stlar. Градусник ko'rsatadi. 3 soatdan 5 soatgacha issiq suvni sovutmay turadi. Sovuq suvni 3 soatdan 5 soatgacha qaynatmay turadi, do'stlar. Bunday qilsam, hozir gradusni ko'rsatadi. Hozir 11 gradus Selsiy. Bunday oson ochiladi. Oppa, ichi plastmassa, ovozniki, sovuq kirmasligi uchun, tashqarisi esa полный нержавейка bo'ladi. Ichiga choy solsalaringiz ham, limon solsalaringiz ham ichiga tushib ketmaydi, ya'ni bu yerda qoladi. Bunday аккуратно qilib ko'tarasizlar, chuq etib tashlaysizlar, do'stlar. Keyin qut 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 qilib ichasizlar va nihoyat bunday ichib bo'lib yopasizlar. Bor yo'g'i 100 ming so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatimiz bepul. 5 tadan ko'p olaman deganlarga narxi 75 ming so'm. Kattaroq, baquvvatroq объем olaman deganlarga zavod narxida чётко qilib beramiz, do'stlar. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Sizlar bilan har doimdek ko'k ko'z bola. Bundanda ko'proq, zo'rroq modellarimiz, assortimentlarimiz mavjud. 800 dan ortiq modellarimiz bor. Fonar, elektronika, elektronika hammasidan mavjud, do'stlar.